Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun stress haqida. Stressni boshqarish va stressdan chiqib ketish haqida bir bilim bermoqchiman. Stress yaxshimi, yomonmi? Stress o'zi nima? Stresslar meni qiynadi, juda ko'p stressga tushdim. Bolamni stressdan asrashim kerak. Degan gaplarni hayotda juda ham ko'p eshitganmiz. Umuman, inson o'zini stresslardan asrashi kerakmi? Farzandini-chi? Stressdan o'zini asrash qanchalik uning psixologiyasiga va sog'ligiga yaxshi ta'sir qiladi? O'zi bu stress nima? Stress bu organizmni va psixikani tashqi muhitdan kelayotgan negativ ta'siriga javob reaksiyasidir. Tashqi muhitdan sizga ta'sirot kelyapti. Avtobus uzoq kelmadi. Ishga juda ham shoshayapsiz. Probkada qolib ketdingiz. Juda ham zo'qotib ketdingiz, oyog'ingizda tuflidan suv o'tib ketdi. Birdaniga oyoq kiyimingizni poshnasi sinib tushdi. Kutmagan, juda ham qiynalib uxlamasdan korxonani ishini qilganingizda o'sha rahbar sizga baqirib yubordi. Ya'ni sizga kelayotgan ta'sirotni siz negativ deb baholagan paytingizda stress paydo bo'ladi. Tushunarli tilda aytsak, stressda inson hayotida vujudga kelgan muammoni yecha olmaganidan men yecha olmadim. Men qanaqa qilib yechishni bilmayman. Mana shu holatni deydi. Mana shu stress. Stress paytida yurak usti bezida juda ham katta dozada kortizol ishlab chiqariladi. Nima degani bu kortizol? Qon bosim ko'tariladi, yurak urib ketadi, titroq paydo bo'ladi, qo'rquv paydo bo'ladi, xafa bo'lish paydo bo'ladi, xotirlanish paydo bo'ladi, yomon ko'rib ketish paydo bo'ladi. Umuman o'sha joydan ketib qolishda inson holib ketadi. Mashhur stress. Stress bu inson hayotini himoya qilib qolish uchun bajargan himoya reaksiyasi. Stress yaxshimi, yomonmi? Stress bu hayot. U yomon ham emas, yaxshi ham emas. Uni yo'qotib ham bo'lmaydi. Uni kamaytirib ham bo'lmaydi. Undan asranib bitta xonada yashashi o'zi stress. Ya'ni stress bu sizni hayotdagi voqea hodisaga yomon voqea hodisa deb qaraganingizda organizm ana shu yomonlikka baho berishi, psixikani shu yomonlikni sizga tanishtirishi bu stress. Sizning munosabatingiz yomon bo'lyapti. Oyoqda tufli poshnasi sinib qoldi. Nima bo'ladi? Suvlisan ukuladi. Endi qanday yuraman? Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Agar siz o'shanga nima qildi, nima bo'ladi? Shunaqa bo'lganiga nima qildi deb qarasangiz, sizda stress bo'lmaydi. Borliqni, bor hayotni shundoqcha qabul qilishni boshlaysiz. A siz esa meni poshnam sinib qoldi, aybdor palonchi, shu eti olayotganimda menga boshqasini oldimovdi, pul kam beruvdi, o'zim aybdorman, noto'g'ri joydan olganman, o'zim aybdorman, yangi sotib olishga vaqt ajratmadim, o'zim yaxshi ko'rmayman degan xayollarga borishni boshlaysiz. Mana shu stress. Rahbar sizga baqirib yubordi. Rahbar yomon ko'rib ketasiz. Men shuncha ishladim-u, kechasi bilan uxlamasdan o'ylab chiqdim-u, yozib chiqdim-u, nimanga baqiradi? Sizning munosabatingiz. Ana shuni yomon deb baholayotganligingiz stress. Bo'layotgan voqea hodisa stress emas, aslida tashqaridan qaraganda.
U bor. Masalan, hozir oldingizdagi bir buyumga qarang. Yaxshimi yomonmi? Sumkani ko'rdingiz, stolni ko'rdingiz, mashinaning kalitini ko'rdingiz, kitobni ko'rdingiz, yaxshimi yomonmi? Bor u. U bor. U yaxshi emas, yomon ham emas. Mana shu yerda siz yomon degan joyingizda yomon, yomon voqea bo'lyapti degan joyda stress. Stress organizmda kortizol, adrenalin gormonini ishlab chiqaradi. Stress holatining me'yor darajada o'sha gormonlarni me'yordan juda katta dozada ishlab chiqarilgani yomon. Stress mana shu gormonlar ta'sirida sizni ishlash miyangiz ishlash tezligini orttiradi. Muammoni yechishga diqqatingizni paydo qiladi, jalb qiladi. Mana shu muammoni hozir yech deydi. Stress miqdori qancha katta bo'lsa, ajralib chiqqan gormon miqdori shunchalik kattadir. Yuri urib ketib, nafas olish qiyin. Siz qiynalib ketasiz. Yuz terisi oqarib ketadi. Mana shu stress.